Siz bizim kampanyamızga nima problemalar bilan kelgan edingiz? Ben bu kampanyaga o'z avvalambor sog'ligim tikliman deb kelganman. Nima problemalaringiz bor edi? Menda juda ham ko'p kasalliklarim bor edi ilgari. Osteoxondrozim bor edi. Davleniyam ko'tarilardi. Keyin yuragimda, mashi to'shnimda tosh bor edi. Uni hammasini tekshirtirganimni bilganman. Yana undan tashqari ham ancha-muncha kasalliklar bor edi. Oyoqlarim og'rirdi, bellarim og'rirdi, xullas hamma yoqda og'riqlar bor edi. Men endi oldindan boshqa kompaniyalarda ichganman mahsulotim. U yerda biodobavkada uncha bu narsani uncha bilmaganman. U yerda ishlaganimda, u yerda ichganlarimda ham. Lekin bu kompaniyaga kelib, men mana shu ikkitagini balsam, men Perfektiv bilan Vitaliy Luxni ichganimda 3 oy ichganim, yo'q, 3 oy emas. 9 kunda u men rezultat olganman. 9-chi kuni menda yuragimda shu machitochnimda toshim shunaqa og'riqlar bergan, 3 kun og'riq bergan, shunaqa og'riq berib, keyin telefon qilganimda sponsorimga menga ko'proq suv iching deb nazorat qildilar, qarang dedilar. Iloji bo'lsa toza idishga pishopisi nima qiling dedilar. Qarasam, tegida shundoq qum. Top toza nima? Tegida qum, xuddi qum sep qo'ygan edi. Uzi tushyapti. 3 kun shunaqa qiynaldim, bellarim ko'tara olmay qoldim. Necha gramdan boshladingiz ichish o'shanda? 0.5 dan 3 kun ichdim, keyin 1 gramga dedilar, 1 gramdan 3 kun ichdim, 1.5 gramga 3 kun ko'targanimda 9-chi kun 3 kun albastring edi. Lekin 4-chi kun uzi yaxshi bo'lishni boshladim. Bellarimda og'riqlar ham yo'q, peshobim ham qarasam hech qanaqa qum yo'q, lekin machitochnimda kichkinagina MRT'da aytishuvdi-da, bordi. Shuni tushib ketdi-da, xudo xohlasa. Shundan keyin yaxshiman, anaqalarimda hech qanaqa nima yo'q. Endi hozir 1.5 yildan pashli beri ichaman, chunki yaxshi ko'raman. Bitta ham aptekan tabletkasini ichmayman. Alloh o'zi asrasin. Oldin ichamidingiz? Yo'q, oldin ham faqatman 2006 yildan beri tabobatli narsasini yaxshi ko'raman. Qatta tabobatli narsasi bo'lsa, ichib yuraman. Qaysi firmada bo'lsa, fizkultura qilsangiz kerak, dieta qilsangiz yo'q. Uncha-muncha ovqatlan qarashingiz kerak. Hammasiga rioya qilaman, chunki menga sog'liq birinchi o'rinda. Shuning uchun mana hozir kelganimga nima bo'lgan bo'lsa, o'zimda yaxshi